رسول الله حبيب الله نبي الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Allah'ın rahmetinden qoğlanğan şeytanın azırıp ketişinden Allah'a sığınıp panah talab qılman. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Bizni bütün kainatni yaratgan, bizni dünya ve ahiretlik nicatlik yolu bolgan, haq dini İslam dini hidayet qılgan, qudratlik Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'alaga cheksiz hamdlar bolsun. Alemlerge rahmet qılıp avatilgan Hazreti Muhammedun Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge, şu Cenab-ı Resulullah'ın ailesiga, Cenab-ı Resulullah bilan birge kichkunduz armay talmay, dinni yetkizish yo'lida ish narsani ayamay cihat qılgan barliq sahabalarga, ularning yo'liga izchil qiyomat kun qadar ergishib mangan barliq mu'min musulmon birodarlarga Allohning rahmati va salomi bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli savodashlar. Biz Cenab-ı Resulullah'ın hayat tarixi haqidagi davomlashtirib kelayotgan darsimizni davomlashtirish uchun bugun yana bu darsxonaga yig'ildik. Endi bugun o'qimoqchi bo'lgan darsimiz Al-Isra vel Mi'raj. Yine Cenab-ı Resulullah'ın bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aqsaga Cibril aleyhisselam'ın emralığında berişi, o yerden üstünki alemge kötürülüp çıkışı hakkında doktorumuz. Ben şu dersimizni başlaştım burun. Şu Isra ve Mi'raj hakkında kıskıgına ben iki kız sözlep ötüşüne doğru taptım. Çünkü bu Isra ve Mi'raj vakası bu Cenab-ı Resulullah'ın peygamberliğine delil oludağın, Cenab-ı Resulullah'ın peygamberliğini ispatlaydıgan mücizlerinin katarıdan Cenab-ı Resulullah'a verilgen bir mücize. Bu Cenab-ı Resulullah'ın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aqsaga bir gecede menip bağallığı, o nimede bağallığı, qaysı yoluyla bağallığı, o Mescid-i Aqsa'dan üstünki alemge kötürülüp çıkışı Cibril aleyhisselam'ın emralığına. Bu üstünki alemde qanday şekilde kötürülüp çıktı. Bu haqda bu münazara etip beriş, bu haqda tadqiqat etip beriş alimlar tarafından çeklengen. Bizge fakat muş vahiy yolu arqılık Cenab-ı Resulullah'ın bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aqsaga intan yaramlık bolgan bir tulparga minip Cibril aleyhisselam bilan bağallığı o yerden üstünki alemge kötürülüp çıqqanlığı hakkındaki ma'lumotlar berildi. Qaysi şekilde bardi, qaysi yolu bilan bardi, qanday şekilde kötürülüp çıktı. Bu haqda bizga ma'lumot berilmaganligi uchun biz bu haqda cho'nqurlab kirish, bu haqda cho'nqur o'ylanib, tafakkur qilib, izlanib kirish bu bizga munosib emas. Biz faqat bu Isra va Mi'raj vaqasining bo'lganligi Cenab-ı Resulullah'ın muşu seferini qilish orqali bütün ümmeti İslamiga farz qilingan muşu 5 vaqt namoz farziyatini ep tushganlikdan iborat bu vahiyni, bu ma'lumotlarni o'qimiz. Shuni savodoshlaring samiga qisqagina sep qo'yishni o'zim to'g'ri topdim. Biz endi darsimizning ichiga kirsak, Al-Isra vel Mi'raj.
Cenab-ı Resulullah'ın Isra degenimiz Cenab-ı Resulullah'ın bir gecede tulparga minib Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aqsaga berişi, Mi'raj, yani Mescid-i Aqsa'dan Cibril Aleyhisselam'ın emralığında üstünki alemge kötürülüş degen болады. Ve beynemen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yemuru bihazihil merhala ve ahazatit da'vetu teşukku tariqan beynen necahi vel izdihar ve bedaat nucumul emeli tetelemmehu fi afaqin ba'ide وقع حادث الإسراء والمعراج واختلف في تعيين زمنه على أقوال شتى. Bu vaqtida Peygamber aleyhissalatu vesselam bu sefer bilen ötüp mağdı. Davet galiba qilish bilan kufrlar tarafidan qiyin qistoqqa ilish, kufrlar tarafidan bisim qilish orlig'idagi yo'lni yerib mangishga boshladi. Endi Iroq ufuklarda bu ko'rilayotgan orzu umid yulduzlari ko'rilishga boshladi. Endi Isro va Mi'raj hodisi yuz berdi. Endi bu Isro va Mi'raj hodisining yuz berganlik vaqtini aniq bekitish jihatda bir qancha so'zlarga asosan bu o'xshamagan qarash, o'xshamagan fikrlar bo'lib keldi. Birinchi qarash bu sirat olimlari tomonidan bu Isro voqeasi Allah Cenab-ı Resulullah'ın peygamberlik bilan hurmatlagan shu birinchi yilda bo'lgan deyilgan qarash sirat kitoblarida o'tirib qo'yilgan. Mana bu qarashni tanglik mufassir, tanglik tarixshunos olim İmam Tabari rahimahullah tanlagan qarash. İkinci qarash Cenab-ı Resulullah peygamberlik evatilib 5 yildan keyin bo'lgan degan qarashlar bu sirat kitoblarida yana bor. Bu qarashni tanglik muhaddis olim İmam Navavi, İmam Qurtubi rahimahullohlar bu qarashni kuchlik deb o'tirib qo'ygan. Üçüncü qarash olimlar tarafidan deyildiki, bu Cenab-ı Resulullah'ın Isroga bir kechada Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aqsaga berib üstünki alemga o'rlashdan iborat bu Isro va Mi'raj voqeasi bu nubuvvatning 10-yili Rajab oyining 27-kechaligi bo'lgan degan qarashlarini o'tirib qo'ygan. Hem sirat olimlari tomonidan yana 4-xil qarashlar o'tirib qo'yildi. Bu Isro va Mi'raj voqeasi hijratdan 16 oy burun bo'lgan. Ya'ni nubuvvatning 12-yili Ramazon oyida bo'lgan deyilgan qarashlar ilgari surildi. Hem yana hijratdan 1 yil 2 oy burun bu hodisa, bu voqea yuz berdi. Yani nubuvvatning 13-yili Muharram oyida yuz berdi degan qarashlar ilgari surildi. Yani hijratdan 1 yil burun, yani nubuvvatning 13-yili Rabiul Avval oyida yuz bergan degan qarashlar o'tirib qo'yildi. Endi yuqorqi birinchi qatimliq 3 qarashning o'zi bu mutlaq rad qilinadi. Nemishqa deganda Cenab-ı Resulullah'ın hayat faoliyatidagi amaliy voqeliklarning o'zi shuni isbotlab turdi. Xadicha radhiyallohu anha nubuvvatning 10-yili Ramazon oyida vafot topgan. Hem bu Xadicha radhiyallohu anhaning vafoti 5 vaqt namoz farz qilinishdan burun bo'lgan. ولا خلاف أن فرض الصلاة الخمس كان ليلة الإسراء. أما الأقوال الثلاثة الباقية فلم أجد ما أرجح به واحدا منها غير أن سياق سورة الإسراء يدل على أن الإسراء متأخرا جدا. Endi 5 vaqt namozning farz qilinganligi bu Isro kechaligi bo'lganligida hech qanday olimlar o'rtasida ixtilof yo'q.
Ammo eng oxirgi 3 xil qarash kelsak, men bu 3 xil qarashning birasini bir kuchlik deb o'tirib qo'ygudek bir paketni topolmadim. Lekin Isro surasininki so'rilib kelishi bu Isro vaqasining pek kechikib keyin bo'lganligiga dalolat qiladi. وروى أئمة الحديث تفاصيل هذه الواقعة وفيما يلي نسردها بإيجاز. Yani hadis imamları bu vakaliklerin tafsilatını oturup koygan, rivayetlerini rivayet kılan. Biz tüvenki betlerde bu rivayetlerini kıskığına sürüp gelimiz. Qala İbnül Qayyim rahimahullah usriya bi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bi cesedihi ala sahih minel mescidil haram ilel beytil mukaddes rakiben alel buraq suhbete Cibril aleyhissalatu vesselam fenezele hunake ve salla bil enbiya imama ve rebetel buraka bi halkati babil mescid. Mana bu Şeyh İbn Qayyimul Cevzi rahimahullah Moşa Allah'ın elçisi Muhammed Aleyhisselam'ınki bu özünün cesedi bilen en sahih, en doğru qarashqa asasen Cenab-ı Resulullah özünün cesedi bilen Mescid-i Haram'dan Beytul Muqaddes'e mehbi elip verildi. Yine tulparga mingen halatda Cibril Aleyhisselam'ın emralığına. Andan keyin Cenab-ı Resulullah aşağı Beytul Muqaddes'e düştü ve barlık peygamberlerge imam bulup namaz okudu. Hem bu tulparını Mescid-i Aqsa'nın şişkinin algısına çetip bağlap koydu. Mana bu yerde bir cesedihi ala sahih degan sözümüzden en bir kısım qarashlarga Cenab-ı Resulullah özünün cismaniyeti bilen emas, ruhiyeti tarafı bilen ruhiyeti bilen çıqqan degan qarashlarga o'tirib qo'yilgan. Bu qarashlarningki nurg'ulg'an oyat hadislarning mazmunidan sahih emas ekanligi ham buning o'ydirma ekanligiga ki aniq o'tirib qo'yilgan. O'ydirma ekanligini bilib olib. Shuning eng sahih bo'lgan, eng to'g'ri qarashga asosan Cenab-ı Resulullah o'zining jasadi bilan, jismoniyati bilan Mescid-i Haram'dan Beytul Muqaddes'e bir kechadilam bu tulparga mingan holda Cibril Aleyhisselam'ın emralığında bu ip verildi. Resulullah u yerga tushib, u yerda payg'ambarlarga imom bo'lib namoz o'qidi. Bu tulparni Mescid-i Aqsa'nın shishkining bir olqisiga chetib bog'lab qo'ydi. Endi bu yerda bir savollar chiqib qolishi mumkin. O Beytul Muqaddes Cenab-ı Resulullah peygamberlerge imam buluşta bu peygamberlerin üzerine Cenab-ı Allah tırgızıp bergen mi? Ya ki bu tırgızıp bergen mi? Qanday şekilde imam bu bergen degan suallar tug'ilib qolishi mumkin adam bo'lgandan. Lekin biz bunda savolning ishiga kirmasligimiz intayin to'g'ri. Çünkü bu biz yukarıda deb o'tdim Isro ve Mi'raj vaqasi Cenab-ı Resulullah'a berilgan bir mucizlarning biz. Onda bo'lganligi mucizlarning ichidan bizga ilohiy vahiy orqali bildirilganlarini bilamiz. Uning bildirilmaganligini biz aqlimiz bo'yicha fikrlab ketsak bo'lmaydi. Shuning bizga bu qanday shaklda bo'lganligi, qanday imom bo'lib berganligi haqidagi ma'lumot berilmaganligi uchun biz buni o'qimaymiz. Lekin mushu ilohiy vahiy orqali bizga bildirilganlariga biz ishonishimiz, aqida bog'lashimiz lozim. Andan keyin Cenab-ı Resulullah shu kechilikda Beytul Muqaddes'dan dunyo osmoniga olib chiqildi. Cenab-ı Resulullah'a Cibril Aleyhisselam bu shishkni darvozani ochishni talab qildi. Resulullah'a bu dünya osmonining eshigi ochildi. Cenab-ı Resulullah birinchi dünya osmonida insoniyatning bovusi Adem Aleyhisselam'ni ko'rdi. Adem Aleyhisselam'a salam qildi. Adem Aleyhisselam Resulullah'ni qarshi oldi. Hem Resulullah'ning bergan salamiga salam bilan javob qaytardi.
Cenab-ı Resulullah'ın peygamberliğine itiraf kıldı. Cenab-ı Resulullah'a Allah Teala Adem Aleyhisselam'ın oğul tarafından cennet ehli olan, dünya ahirette bəxtə erişken, bəxtlik boğan canlarını gösterdi. Adem Aleyhisselam'ın sol tarafından bəxtsiz boğan ruhlarını, canlarını gösterdi. Andayken Cenab-ı Resulullah ikinci asmanga örletip çıkarıldı. Resulullah işe geçiş talep kılındı. Resulullah ikinci asmanda Yahya ibn Zakariya'nı, İsa ibn Meryem aleyhissalatu vesselam'larını gördü. Cenab-ı Resulullah bu ikisi uçuruşup bu ikisi salam kıldı. Bu ikisi Cenab-ı Resulullah'ın salamı karta cevap kayıtladı. Resulullah'ın karşı aldı. Resulullah'ın peygamberliğine itiraf kıldı. Andayken Cenab-ı Resulullah 3. asmanga ep çıkıldı. 3. asmanda Yusuf Aleyhisselam'ı gördü. Yusuf Aleyhisselam'a salam kıldı. Yusuf Aleyhisselam'ı Cenab-ı Resulullah'a cevap kayıtladı. Cenab-ı Resulullah'ını karşı aldı. Cenab-ı Resulullah'ın peygamberliğine itiraf kıldı. Ondan keyin Cenab-ı Resulullah 5. asmanga örlep çıkıldı. O 5. asmanda Harun ibn İmran'ı gördü. Yine Harun Aleyhisselam. Harun Aleyhisselam'a salam kıldı. Harun Aleyhisselam'a Cenab-ı Resulullah'ın salamına cevap kayıtladı. Cenab-ı Resulullah'ını karşı aldı. Cenab-ı Resulullah'ın peygamberliğine itiraf kıldı. Ondan keyin Cenab-ı Resulullah 6. asmanga örlep çıkarıldı. 6. asmanda Musa ibn İmran boğan Musa Aleyhisselam'a uçuraştı. Musa Aleyhisselam'a salam kıldı. Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Resulullah'ın salamına cevap kayıtladı. Cenab-ı Resulullah'ını karşı aldı. Cenab-ı Resulullah'ın peygamberliğine itiraf kıldı. Endi Cenab-ı Resulullah 6. asmandan 7. asmanga örlep kesip ötmekçi boğanıda Musa Aleyhisselam şıqlap ketdi. Musa Aleyhisselam deyildi ki ma yubikike senin nemi şıqlatıdı deyildi. Fekale ebik dedi Musa Aleyhisselam ben şıqlayım. Çünkü bu balının özü mendinkin peygamber kılıp evatildi. Bu balının yani Cenab-ı Resulullah'ın ümmetinden cennetki mening ummetim kirdigan dimmi ko'proq kishilar cennetga kirdi dedi. Ondan keyin Cenab-ı Resulullah 7. asmanga chiqildi. 7. asmanda İbrahim Aleyhisselam bilan uchrashdi. İbrahim Aleyhisselam'a salam kıldı. İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Resulullah'ın salamına cevap kayıtladı. Resulullah'ını karşı aldı. Resulullah'ın peygamberliğine itiraf kıldı. Resulullah Sidratul Muntaha'ga örnek çıkarıldı. Bu Sidratul Muntaha hakkında alimlerin erkek karışları var. Nima uchun bu sidrat degan bu daraxtning o'zi Sidratul Muntaha deb atalib qoldi desa, ya'ni odamlarning ilmiy ma'lumoti, ya'ni barliq payg'ambarlarning ilmiy ma'lumoti faqat shu sidrat bilmaydi degan qarashlar bo'ldi. Shuning uchun Sidratul Muntaha deb atalgan. Yana ba'zilar barliq malaikalarning ilmiy ma'lumoti faqat Sidratul Muntaha'gachilik. Onun üstündeki məlumatını oxumaydı. Onun üstündeki məlumatını Allah tarafından xəbər qılıb verilən bolsa bilidi. Bolmasa onun üstündekini Allah'tan başqa ikinci şəxs bilməydi. Şunun üçün Sidratul Muntaha deb atalğan degan qarashlar o'tirib qo'yildi. Cenab-ı Resulullah Sidratul Muntaha'ga götürülüp çıkarıldı. Bu vaqtda Sidratul Muntaha'nın meyvesi Hacer namlıq şəhərdəki muşu kuzlağı oxşaş ayında yoğan idi. Hem bu Sidratul Muntaha dərəxinənki qazanları pilinin qulaqları oxşaş yoğan. Mana bu Sidratul Muntaha'nı altından boğan pərvanılar orab tutdu. Nur və rənglə orab yögüvağan andikin bu dərəxinin rəngi özgərdi. فَمَا أَحَدٌ مِنْ خَلْقِ اللّٰهِ يَسْتَطِيعُ أَنْ يَصِفَهَا مِنْ حُسْنِهَا Allah'ın məxluqlarından bir şəxs bu dərəxinin aynen güzellik, çiraylık qalıtını sıfatlar verişke qadir bulanmaydı. Andayken Cenab-ı Resulullah Beytul Ma'mur'a götürüldü.
o Beytul Ma'mur'a her günde 70 bin perişte kirdiken. 70 bin perişte kirdiken, bu 70 bin perişte bir kelip bir çıkandan keyin hayatının ahirgachilik ikkinchi qatim qaytib kirib bulamaydi ekan. Andan keyin Janob Rasululloh jannatga kirgizildi. Jannatda bu 3 ağamçıları bor ekan. Hem bu cennetninki tuproqlari ifordir. Janob Rasululloh u yerdan ustunga ko'tarildi. Hattoki qalamning shiraqshigan ovozlari anglanadigan o'ringa oshkor bo'lib ko'tarilib chiqdi. Janob Rasululloh summa urija bihi ilal jabbari jalla jalalu fadana minhu hatta kana qaba qawsayn aw adna fauha ila abdihi ma auha. Ondan keyin Janob Rasululloh Jabbar tabarak va taolo tarafga o'rnatildi. O Allah subhanahu va taologa yaqinlashdi. Hattoki Allah bilan Janob Rasulullohning orlig'i 2 yochoq miqdori yoki uningdan sal yaqinroq orliqda bo'lgan. Ondan keyin Allah o'zining bandasi Muhammad alayhisalomga vahiy qilgan vahiylarni vahiy qildi. Hem o Janob Rasululloh 50 vaqt namozni farz qilib bekitdi. Faraja'a hatta marra ala Musa faqala lahu bima amaraka rabbuk qala bi 50 salat bi 50 salat. Janob Rasululloh qaytdi. Musa alayhisalom qashidan o'tdi. Musa alayhisalom Rasulullohga Rabbingiz nimalarga buyurdi sizni deb so'radi. Dedi Janob Rasululloh javob berib 50 vaqt namozga buyurdi debdi. Musa alayhisalom dediki sizning ummatingiz bunga taqat qilolmaydi. Rabbingizga qayting. Rabbingizdan ummatingizga 50 vaqt namozni yengillatib berishni so'rang dedi. Janob Rasululloh Jibril alayhisalomga qaradi. Kannahu yastashiruhu fi zalik. Xuddi Rasululloh bu haqda Jibril alayhisalomga maslahat so'rayotgandagidek. Qanday qilsam bo'lar deb maslahat so'ragandagidek Jibril alayhisalomga qaradi. Jibril alayhisalomga xolisiniz shunda qiling deb ishorat qildi. Hem Janob Rasululloh bilan Jibril alayhisalom ustunga o'rnatildi. O Janob Rasululloh Jabbar tabarak va taoloning qashig'iga keldi. O Janob Rasululloh o'z o'rnida. Mana shu bir qism rivoyatlarning o'zidagi Buxoriyning lafzimish. Ondan keyin Janob Rasulullohdan 10 rakat namoz qo'yib etildi. 40 rakat namoz qoldi. Ondan keyin yana Janob Rasululloh tushirildi. Musa alayhisalom qashidan o'tdi. Musa alayhisalom bo'lgan ahvolni xabar berdi. Dedi Musa alayhisalom Rabbingizga qayting, Rabbingizdan yengillatishni so'rang dedi. Hamisha mush orliqda Musa alayhisalom bilan Alloh azza va jalla orliqda berib kelib turdi. Hattoki bu 50 vaqt namoz, 5 vaqt namozni qilib Allah 50 vaqt namozni 5 vaqt namozga tushirib berdi. O Janob Rasululloh Musa alayhisalom yana qaytishga, yana yengillatishni so'rashga buyurdi. Dedi Janob Rasululloh qad istahyaytu min Rabbi walakinni ardi va aslim. Men Rabbimdan oyoq qoldim, xijil oldim. Men mush 5 vaqt namozga rozi bo'laman, ham mushunga taslim bo'laman, bo'ysunaman dedi. Endi Janob Rasulullohni bir to'g'lig'ichi shuningdan keyin to'g'ladi. Qad amzaytu farizati. Men farziyatimni o'tkazyaptim. Men bu 5 vaqt namozni bekitdim. Mening bandilarimning o'zidan yengillatdim degan. Mana bu Ibn Qayyim al-Jawziy rahimahulloh Zadul Ma'ad nomli kitobning 2-qismi 47-48 batlarida o'ttirg'i qo'ygan tunishtirishlari. Isro va Mi'roj voqeasi. Bu Ibn Qayyim al-Jawziy rahimahullohning tunishtirishini shada oyoqlashdi. Ibn Qayyim al-Jawziy rahimahulloh Janob Rasulullohning o'z Robbi tabarak va taoloning ko'rish haqida ixtilof borlig'ini tilga olib o'tdi.
Andikin İbn Teymiye rahimehullah'ın muşu doğrusu sözlerini tilga ilib o'tib, bu tadqiqotning hasili cho'qim bu ko'z bilan ko'rish bu asla sabit bo'lmagan. Demak, Janob Rasululloh Alloh tabarak va taoloni ko'zi bilan ko'rmagan. Bu ko'z bilan ko'rish bu Qur'onning oyatlariga zid keladi. Chunki Janob Alloh Musa alayhisalom ko'rishni talab qilgan vaqtida Janob Alloh o'zining nurini taqqa tushirgan. Janob Allohning nuriga Musa alayhisalom qolish bilan o'shidan ketgan. Shuning Janob Allohning insonning ko'zi bilan ko'rishi asla mumkin bo'lmaydi shu oyatning dalili bilan. Shuning Janob Rasululloh Alloh tabarak va taoloni ko'zi bilan ko'rmagan. Mana u bo'lsin sahobalardan birmi odam deb boqmagan bir so'z. Bu ko'zi bilan ko'rdi degan so'z. Hem İbn Abbas radhiyallohu anhudan Janob Rasulullohning Allohni ko'rganlik, mutlaq ko'rganlik haqida kelgan rivoyatlar bor. Mana bu Janob Rasulullohning ko'rishi dili bilan, yuragi bilan bo'lgan. Avvalgisi yana ikkinchisi zid kelmaydi. Bu haligi ko'z bilan ko'rmadi deganlikning o'zi ham Rasululloh Allohni ko'rmadi deganlik chiqmaydi. Mana bu Janob Rasulullohning Allohni ko'rishi dili bilan, yurak bilan bo'lgan. Mana bu ikkinchisi zid kelmaydi. Yine ayette ma'kezebel fuadu mara'a degan ayetning mazmuni Janob Rasulullahning dili ko'rgan narsalarni inkor qilmadi, yolg'onga chiqamadi degan oyatmi dalil. Ondan keyin dedi Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahulloh, ammo Alloh taolaning sura Najmidagi summa dana fatadalla degan oyatning tafsirisi. Men u o'zim Isro qissadagi yaqinlashdan boshqa bo'lgan yaqinlashish. Sura Najmidagi yaqinlashish u Jibril alayhisalomga yaqinlashishi ham u Janob Rasulullohning Jibril alayhisalom qashidan tuvanga sangalab tushishidir. Aisha radhiyallohu anha, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu musha to'g'risida tafsir qilgan. Bunda tafsir qilgan. Oyatning siyoqi shunga dalolat qiladi. Ammo Isro hadisidagi yaqinlashish hem sel tuvanga sangalab tushish bu uch oshkori cho'qim Janob Rasulullahning Rabb tabarak va taolaga yaqinlashishi hem Janob Rasulullahning sel tuvanga sangalab tushishi haqida uch oshkori ma'no chiqib turadi. Bu ham sura Najmida ashuningga zid keladigan narsa yo'q. Belki bu sura Najmning uzr cho'qim Janob Rasululloh Jibril alayhisalom Sidratul Muntahaning qashida yana bir qatim ko'rdi. Mana bu Jibril alayhisalom. Ko'rdi Janob Rasululloh Jibril alayhisalomni o'z shakli bo'yicha ikki qatim ko'rgan. Bir qatim zamonda ko'rgan, bir qatim Sidratul Muntahaning qashida ko'rgan. Buning oyoq qismidagi ma'no maqsadlarga Alloh olimdir. Mana bu İbn Qayyim al-Jawzi rahimahullohning bu haqdagi ma'lumotlari bu haqda o'tirib qo'ygan rivoyatlar mishad oyoqlashdi. Va qad jaa fi ba'd at-turuq anna sadrahu sallallohu alayhi va sallam shaqqa fi hadhihi al-marrat ayzan va qad ra'a an-nabiy sallallohu alayhi va sallam fi hadhihi ar-rihlati umuran adidatan. Endi bir qism rivoyatlar cho'qim Janob Rasulullohning ko'krak qismi mushu qatimda ham yerilgan degan rivoyatlar kelgan. Ham Janob Rasululloh mushu safarda nurg'ulg'a ishlarni ko'rdi. Birinchidan uriza alayhi al-labn wal khamr faqtara al-labn. Janob Rasululloh sut bilan bu aroq, ya'ni sharob tanlandi. Rasululloh sutni tanlab oldi. Deyildi hadaytal fitra. Yana to'g'rini topding, to'g'rini haqni topding. Ammo sen agar aroqni olgan bo'lsang, sharobni olgan bo'lsang, sening ummating ezib ketdi degan. Vara'a arba'at anhar yakhrujna min asli sidratil muntaha. Yani 4 o'staqni ko'rdi, Janob Rasululloh 4 daryoni ko'rdi. Bu daryoning hammasi Sidratul Muntahaninki yiltizdan chiqadi. Mana bu ikki daryo dunyoda ko'rilib turayotgan daryo. Ikki daryo dunyoda ko'rilmagan jannatdagi daryodir. Mana dunyoda ko'rilib turayotgan daryo Nil daryosi, Furat daryosi.
Hem yuşurun, yine dünyada görülmeyotgan cennet kişki derya bu cennettir. Cenab-ı Resulullah cennetin Nil deryası bilen Fırat deryasını köztürünüşü, bu ikisini görüşü, bu iki rayonda İslam'ın kudret tepişi, İslam'ın muşu iki rayonuna uğurluşu işaret oluşu mümkün. Kağınağı Allah alımdır. Vera'a maliken hazinen nar ve huve la yadhak ve leysa ala vecihi beşirun ve la beşaşe ve kezzalike ra'al cennete ve nar. Cenab-ı Resulullah tevzekinin qaravulu olğan bir melaikini periştini gördü. O gülmeydi. Onun çıraydı ne bir hoşallık, ne bir içiliş, uçuk çıraylık yok. Şunun okşaş Cenab-ı Resulullah cennet tevzekini gördü. Hem Cenab-ı Resulullah bu zulüm kılan halatı yetimlerin mallarını, yavağuçlarını gördü. Hem ulanın kalpukları xuddi tügünün kalpukları okşaş şunda yoğan. Ulanın ağızlarına bir parça otlar taşlanırdı. Xuddi tügünün taylaq otlaqları okşaş otlar taşlanırdı ve hem ulanın ağ tarafından çıkıp getdi. Hem Cenab-ı Resulullah cazanı xorluq bilen şug'ullangan, cazanı mallarını yegenlerini gördü. Olanın çoğun kusakları şunda yoğanıp ketken. Şu kusuğunun yoğanlığından öz ornadan yötkülüşki kadir bulamaydığı aletlerini görgen. Mana o cazanı xorlarının aldıdan alıp Firavunlar ötüdü, devzakı doğru kılınған vaxtıda ularını dəssətmağıdı. Resulullah zina xorlarını gördü. O zina xorlarının aldıda nayeti pak, yaxşı boğan simiz göç var. Ve o simiz göçünün bakanadılanken nayeti sisik, puraqlıq bir göç var. Ular o yaxşı simiz göçünü taşlap koyup nayeti sisik, puraqlıq boğan göçünü yaydı. Hem bunu okşutuşta hem bunun bir okşutuşu var. Bu kıyamet günü zinaxorlarının aldığı nayeti pak, simiz boğan bir göç, onun bakınadı nayeti sisik boğan, puraqlıq bir göçünün balığı bir okşutuşu var. Dünyada Allah halal kıtbaygen, pak boğan, iffetlik, ayalıq boğan, ayallar bilen birge oluşunu taşlap, naçı kanunsuz boğan, din yolu koymagan, naçar yollar arkalık, buzuk yollar arkalık münasebet ötküzüşke bir temsildir. Hem Cenab-ı Resulullah erlerinin kaşığı kiravatkan bir muncu ayallarını gördük ki, onların balları emes. Yine özünün balıva kıldırıp olmagan yat erlerinin kaşığa kirip çıkavatkan ayallarını gördü. Resulullah bundak ayallarınki emçekleri bilen is buyulganlığını gördü. Cenab-ı Resulullah Mekke ehlinden boğan bir bilik karavallarını baraşıda hem kaytaşıdı gördü. Resulullah ulanın özünü ulanın jütüp etken bir tügüsüge başlap koydu. Hem ular uxlap qalğan paytda ulanın ağzı yepiqliq boğan qaçıdaki suyunu içken. Resulullah yine qaçına şu yepiqliq halat taşlap koygan. Aşı olsun Cenab-ı Resulullah'ın İsra keçiligi ettigen səhərdə mən muyunda işlerini gördüm degen davasının rastlıqıga bir delil oldu. Moşaqda İbn Qayyimul Cevzi rahimehullah dedi Cenab-ı Resulullah öz kavmada tam attığa vaxtıda Resulullah olağa Allah Resulullah gözetken Allah'ın çoğun mücizleri bilen haber verdi. Onların Cenab-ı Resulullah'ın inkar kılışları, yalğanı çıkırışları, onların əziyyətləri, onların Resulullah'a siyah yetkizişleri qattiq oldu. Onlar Cenab-ı Resulullah'ın olağı Beytul Mukaddes'in təsvirlət verişini soradı. Hem Cenab-ı Allah Resulullah Beytul Mukaddes'ine aşkar köz aldırı gösterdi. Resulullah onu közüyle gördü. Cenab-ı Resulullah olağa Beytul Mukaddes'teki ayet mücizler hakkında haber verişke başladı. Hem ola Cenab-ı Resulullah'a bir narsa bilan cevap qaytırış, Resulullah dep berganlarini undaq emas deb
rad qilib etishga qodir bo'lolmaydi. Rasululloh ularning karvonlari haqida xabar berdi, o'zininki mengishida o'zining qaytashini ko'rganligi. Ham Rasululloh ularning kelish vaqti haqida, Rasululloh ularning o'ziga ular oldiga selib menayotgan tugi haqida xabar berdi. Ish Rasululloh degandek bo'ldi. Mana ular bu Rasulullohning deb bergan bu xabar ma'lumotlari faqatlam dindan qochish, dindan o'zini qochirishdan boshqani ziyoda qilmadi. Salim bo'lganlar faqat tuzkorlik qilishga, kafir bo'lishdan boshqa bo'lmadi. Hamda mushu mufassirlar tarafidan, mushu sirat olimlari tarafidan shunday deyildi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu nima uchun Siddiq deb atalgan desa, mana kishilarning o'zi bu voqeaning o'zini inkor qilgan vaqtning o'zida Rasululloh yolg'on so'zlamaydi. Mushu rost deb mushu voqealikni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu tasdiq qilganligi uchun shuni Siddiq rostchil deb atalgan. Bu safarningki sabablari, illatlari haqida kelgan eng cho'ng ma'lumotlar, eng qisqa bo'lgan ma'lumotlar o'zim Alloh taolaning tuvankisiz. Linuriyahu min ayatinal kubra. Ya'ni bu Janob Rasulullohning bir kechadalarkim bu Masjidil Haromdan Masjidil Aqsoga sayr qildirilib, u yerdan ustunki olamga ilk chiqishlik sabab bizning oyatlarimizdan Muhammad alayhisalom ko'z tushish uchundir degan. Mana bu Alloh taolaning barliq payg'ambarlar ichidagi qonuniyatidir. Dedi Allah Teala ve kezalike nuri İbrahim'e melekutas semavati vel arz ve liyekuna minel muqinin. Sure En'am'ın 75. ayet. Biz şunun okşaş İbrahim'nin özge asman zımınınki saltanatlarını, gayibana mahlukatlarını köstümüz. Nimişka ve liyekuna minel muqinin. Bu İbrahim'ninki bu hakiki cezmi işengüçlerin katardan buluş için. Ve kâle li Musa aleyhissalatu vesselam linuriyeke min ayatinel kubra. Sure Taha'nın 23. ayet. Allah dedi ki Musa aleyhisselam'a biz sana bizden çok ayetlerimizin göz üçündür, sana bunu kıldık dedi. Hem şu göz üçteki maksatını bayan kıldı Allah Teala yüzden sözü olan veli yekûne minel muqinin. Mana o cezmi işlengiçlerin katarından buluş üçündür dedi. Mana barlık peygamberlerin ilmi malumatları, ayet mücizlerini görüşke taynagandan keyin ularga şundaq közülen kögendikidek işençilerin özüden şundaq bir işenç asılı buludu ve onu paraz kılıp ma şekilde de paraz kılıp olmaydıgan, mölçerlikli olmaydıgan aynı işenç asılı buludu. Ve leysel haberu kel muayine. Yine bu haber degandan keyin kulak olan anıgan narsa közülen kögenge okşaş olmaydı. Mana ular peygamberler Allah'ın yolunda yetken eziyetlerini, ulardan başka adamını götüremeydiğen eziyetlerini götüreleydi. Şunun dünya kuşlarının hemmesi o peygamberlerin aldıda başının kanıtı okşaydı. Ular bu dünya kuşlarına perva kılmaydı. Ularning o'ziga qiyinchilik, azob, uqubatli ularning ustidan yomg'irdak yig'ib to'simi, aylanib to'simi, ular bu qiyinchiliklarga dunyo kuchlarining oldida hech narsa parvo qilmaydi. Vel hikamu vel asrar allati tukmanu wara'a juz'iyat hazir rihla. Yani muşu Cenab-ı Resulullah'ın muşu sefer parçalarının akısı yuşurunup doğan sıra hikmetler var. Fakat bu sıra hikmetlerin tadqiqat ornu şeriat sırlarını açıdığan kitaplardır. Lekin bu yerde muşu bereketlik sefer bulaklarından yetilip çıkan, partlap çıkan hem bu enin sahibi Allah'ın rahmeti salamları olsun. Cenab-ı Resulullah'ın bu hayat tarihinden ibaret bu siret gül çiçek bağçılarına yetilip girdiğin hem şu bereketlik sefer bulaklarından yetilip çıkan adli bir hakikatler var. Ben hem de şu hakikatlerin bir kısımlarını
qisqagina bir xotirlashni to'g'ri deb qarab, tuvanda shuni o'tirib qo'yman. يرى القارئ في سورة الإسراء أن الله ذكر قصة الإسراء في آية واحدة فقط ثم أخذ في ذكر فضائح اليهود وجرائمهم. Mana Sura İsra'nı o'quvchi shuni ko'radi, Alloh taolo Isra qissasini faqat bir oyatda tilga olib o'tdi. Ondan keyin bu Yahudlarning bu rasvoyi qilmishlarini, ularning jinoiy qilmishlarini tilga olishga boshladi. Onundan keyin ularning o'zini shuningga ogohlantirdi, mushu Qur'on eng to'g'ri bo'lgan yo'lga yetaklaydi deganga ogohlantirdi. O'quvchi shunda o'ylab qolishi, shu gumon kelib qolishi mumkin. Ikki oyat bu ikkisining o'rtasida hech qanday aloqa bog'lanishi yo'q degan gumonga kelib qolishi ehtimoli bor. Ish unday emas. Cho'qim Alloh taolo mushu usul orqali Isro voqeasining Baytul Muqaddasda yuz berganligiga ishorat qiladi. Chunki Yahudilar bu insoniyat ummatiga rahbarlik qilish, yetakchilik qilish mansibidan ayrilib ketadiganligi. Hem ular o'tkazgan jinoiy qilmishlar sababli. Bu jinoiy qilmishlarni o'tkazib bo'lgandan keyin ularning bu mansabda alab davom turishining hech qanday o'rni, salohiyati qolmaganligiga bir ishorat bor. Cho'qim Alloh taolo uzun qolmay bu mansabni amaliyotda o'zining elchisi Muhammad alayhisolatu vassalamga yetkazib berganligi ham Rasulullohga Ibrohim alayhisalomning da'vatining ikki markazi bo'lgan bu ikki markazni cho'g'lab berganligiga ishorat bor. Faqat ana avani intiqolir qiyodatur ruhiyya. Endi mushu ruhiy jihatdan rahbarlik qilish huquqininki bir ummatdan yana bir ummatga, ening tarixi aldamchilik bilan, xiyonat bilan, gunoh, ma'siyat, tajovuzchilik bilan to'lib ketgan bir ummatdan itoatchan, ahdiga vafo qiladigan, yaxshiliklar qo'lidan to'kilib turadigan bir ummatga yetkilish vaqtining yetib kelganligiga ishorat bor. Hamisha bu ummatning payg'ambari eng to'g'ri yo'lga boshlaydigan Qur'on vahiysi bilan manfaatlanadi deganga ishorat bordir. Lekin bu rahbarlik qanday yetkiladi? Payg'ambar alayhisolatu vassalam Makka tog'larida kishilarning orasida surgun bo'lib, qo'g'lanib, yushurun mökünib turibsa, mana bu savolning o'zi yana bir haqiqatni o'rgib olgan bir pardani ochib turdi. O haqiqat bo'lsa cho'qim bu islomiy da'vatdan bo'lgan bu davrninki oxirlashish, tamomlashishga yaqinlashib qolganligi. O'zining menishida avvalgisiga o'xshamaydigan yangi bo'lgan yeni bir davrning boshlanadiganligiga bir bishorat bor. Shu jihatdan bir qism oyatlarni uchiq oshkor ogohlantirish, mushriklarga nisbatan qattiq va'id, qo'rqitishni o'z ichiga olganligini ko'ramiz. Mana bu oyatlarning jumlasidan "Vayza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alayal qawl fadammarnaha tadmira va kam ahlakna minal quruni min ba'di nuh va kafa bi rabbika bi zunubi ibadihi khabiran basira." Sura Isro'ning 17-oyati. Biz bir rayonni elaq qilmoqchi bo'lsak, biz shu rayon ahlilarining ichidagi eng chekidan oshgan hakavor, po'chi, isrofxo'r kishilarga buyurdik. Isrofxo'r kishilarni buyurdikki, ular bu rayonning o'zini fosiqlik qilib chekidan oshdi. Ondan keyin bu rayon ahlilariga bizningki so'zimiz haq bo'ldi, bu rayonni biz halok qildik. Biz Nuh alayhisalomdan keyin nurg'unlagan rayon ahlilarini halok qildik. Sizning Rabbingiz o'z bandalarining o'tkazgan jinoiy qilmishlarini, gunoh ma'siyatlarini ko'rishi, uningdan xabardor bo'lishi yetarlidir. Mush oyat karimaning baqanada musulmonlarga ularning islomiy jamiyatini asos qilib quriladigan,
madaniyat qoidalari, madaniyatning shartlari, madaniyat prinsiplarini bayon qilib beradigan yana bir oyatlar bor. Xuddi ular hamma tarafdan o'z ishlariga ega bo'ladigan bir tuproq, bir zaminga joylashib bo'lganligidek. Hem bu jamiyatning tugumini asos qilib aylanadigan, muqim bo'lgan bir birlik sep hosil qilib bo'lganligidek, ularning islomiy jamiyati asos qilib qurilgan madaniyat qoidalari, madaniyat shartlari, madaniyat prinsiplarini bayon qiladigan boshqa oyatlar bor. Çünkü bu oyatlarning o'zida shuningga bir ishorat bordir. Payg'ambar alayhisolatu vassalam o'zining ishi nihoyatda muqim bo'ladigan bir xotirjam bir makonni uzun qolmay topadiganligiga ishorat bor. Hem bu makonning dunyoning har qaysi joylariga Janob Rasulullohning da'vat tashviqotining tarqalish markaziga aylanadiganligiga ishorat bor. Mana bu o'zim barakatli safarning sirlaridan bir sirdir. Mana bu sir bo'lsa bizning mush sirat tadqiqotimizga aloqador bo'lganligi uchun bu sirni deb o'tishni ixtiyor qilib tanladik. Mana mushu hikmat, mushnunga o'xshash nurg'unlagan hikmatlarning jahtidan biz Isro voqeasininki faqat yuz berganligini, bu yuz berishi bu birinchi davonda, ya'ni Bay'atul Aqabatul Uladan azroq ilgari yoki ikki aqaba bay'ati orlig'ida yuz berganligini ko'rib olamiz. Qolganiga Alloh olimdir. Bugungi darsimiz mishada oyoqlashadi. Alloh xolis inshaalloh yana bir uchrashuv bo'yicha Allohga omonat. Alloh hammamizni bu darsdan foydalanishga, bu darsdan manfaatlanishga muvaffaq qilsin. Alloh hammamizga Janob Rasulullohning hayot faoliyatimizda o'lga qilib mangishga muvaffaq qilsin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.